Sizlar bugun sizlar bilan Roblox'dagi, ya'ni Roblox bo'yicha va Nashdagi sekretlarni o'rganamiz. Part 1, Part 2 uchun, Part 2 uchun obuna qo'ying. Let's go, biz ketyapmiz. Hozir undan ko'ra tezroq ketgani yaxshiroq. Ketdik endi. Birinchi joy bu maktab bo'ladi. Xo'p. Tushdik va ketdik. Mana. Agar mabodo birorta odam bilan bekinmachi o'ynab qolsalar va har doim chiqadigan bo'lsalar, maktabga kelinglar va bu joyda ko'ringlar. Mana. Endi sizlarga yana bitta joy ko'rsataman. Mana. Masjiddan bekinsalar ham bo'ladi. Kichkina o'rniga kirib ketsalar ham bo'ladi. Hop, chiqdi bu endi. Metdan bo'pti, metdan yaqinroq ekan. Bu birinchi joyda, ikkinchi joyga ketdik. Chiqamiz. Tadan. Mana. Hamma shunaqa qo'rqinchli. Даже biz metdan ham ko'rmaganmiz va qanaqa bo'lganini. Shunchalik ko'r ekanmiz. Mana bu 75 yil oldin o'lgan odam. Bu bunaqa, короче, bunaqa qog'ozlarni ezib, bitta qilib topsalar, bir nima bo'ladi endi. Ko'rishga naqam yo'q vaqtim. Tezroq video olishim kerak. Hop, bu ikkinchi joydan uchinchi joyga boramiz. Undan oldin buni ovozini balandlab olish kerak. Stop. Ana. Metga tushasizlar mana bunaqa. 1 2 3 4 joyga tushasizlar. Keyin mana bunaqa joy keladi. Buni ustini ezasizlar mana. Eshitganlarida shunaqa ovoz chiqadi. Bu 3-joy edi. Endi 4-joyga ketdik. Mana o'sha qaytib boraman. Короче, mana tushasizlar, pastga tushamiz. Xo'p, bunaqa center города degan joy bor. Ana shu yerda ezamiz. Mana, любой joyda ezib tashlasizlar. Keyin kirasizlar. Tadan, tadan. Mana. Men sizlarga bitta joyda oxirida ko'rsataman, aytmakan. Ana shu yerda ekan, bitta keyin ko'rsataman sizlarga. O'pti, mana ko'rsataveraman. Mana menga yoqadigan o'sha chiroyli joy. Tadan. Baqa, prям chiqib turibdi. Endi nima? O'rtoqlarim bilan o'tirsalar ham bo'ladi, gaplashsalar ham bo'ladi. Mana. Nima u? Chiqdik. Endi bu shunda 4-joy edi. Endi ketdik 5-joyga. 5-joy shunda bo'ladi bitta. Dengizda bo'ladi-da. Ha. Dengiz qayerda endi? Endi yo'lini topamiz. Mana. Bu yerda ham ancha bekinadigan joy bor. Mana. Короче, mana bunaqa dur, shunaqa kelasizlar. Buning uchun kirib olish kerak buyoqqa. Ne qilib kirasizlar, pul keladi. He he ham boyib ketdim deysizlar, lekin bu o'yinchoq bo'ladi. Qaytib chiqamiz. Уже qorong'i tushdi. Endi unaqa joy bor, albatta hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Hamma ko'rgan ekan demak, albatta. Ketdik endi g'orni ichiga. Atga borgunimizcha nima qilib olamiz? Fonarika olamiz. Hozir 6-joyga ketyapmiz. Maslahatni fonarika olinglar. Chunki at qorong'i bo'ladi. Mana bunaqa g'or keladi, ashga kirasizlar. Mana. Qo'rqinchli. Agar svet bo'lmasa, mana. Hozir yorug' tushgan bo'lishi mumkin, endi yorug' tushib turadi. Agar sizlar qorong'i bo'lsa, vashshe qo'rqinchli bo'ladi. Bu 6-joy, endi 7-joyga ketamiz. Oson varianti netdan chiqib ketsalar bo'lar edi. 7-joyga. Agar yana bekkamacha o'ynaydigan bo'lib qolasizlar-u, shunda menga kirib olasizlar. Ketdik endi. Adashib ketdim. Adashmadim. Короче, просто sakraydigan joy xolos. Hatto sakraydigan narsa yo'q. Просто sakraysizlar. Nima bunday qilib uchasizlar? Baqa boramiz. Короче, mana mecha keldi. Shunda 8-joy bo'ladi. Aeroportga kelamiz. Ichkariga kiramiz, foto qilib. Nimadan kirsa bo'lmaydimi? Ketdik. Kirdik. Bunaqa samolyotli joy keladi. Hamma bilsa kerak o'sha joyda. Biznes klass albatta. Xo'p. Endi bu uchun bizga kerak bo'ladi yerga solinadigan joy. Ya'ni mana yashil narsacha. Ha, buni yo'qotaylik. Buni olib qo'yish kerak. Prям ichi, ana shunday ichkariga kirish kerak. Biz shuncha unaqa bilib kelgan narsamiz, lekin u yurmayotgan bo'ladi. Mana. Biz просто tak turgan bo'lamiz mana. Biz просто tak turibmiz. Yurganimiz yo'q. Mana. Muzni ustida turibmiz. Zo'r-a? Meni ich aqa borib bo'lmas ekan. Ichiga tushib bo'lmas ekan. Men aqaqcha bo'lar ekan xolos. Videoni shu joyda to'xtataman, sababi meni zarratim yo'q. Part 2 uchun obuna bo'lib qo'ying. 130 ta bo'lsa, part 2 chiqadi. Hammaga xayr.